bu arada yine keyingi qadamga yo'l qo'yildi ve Vazirlar Mahkamasi da alohida şu mehnat migrantlari bilan ishlaydigan alohida departament tashkil qilindi. Respublikada tashqi mehnat migratsiyasi masalalari respublika komissiyasi tashkil etildi. Ular bejizga emas, bu mana shu sohadagi amalga oshirilayotgan islohotlarni takomillashtirib borish va ularni ular bo'yicha qabul qilingan prezidentimiz Vazirlar Mahkamasining qarorlari, farmonlarini shu ijrosini to'liqonli ta'minlashga qaratilgan bir tizim bo'ldi ki, bu orqali bugungi kunda fuqarolarimizga bir qator qulayliklar yaratildi. Bular nimalardan iborat? Masalan, oddiy soddaroq qilib tushuntiradigan bo'lsak, Tashqi mehnat migratsiyasi agentligida Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligining yagona mehnat axborot tizimi negizida Labor Migration dasturiy majmuasi tashkil etildi. Bu nima berdi bizga? Bu bizga fuqarolarni o'sha xorijda ishlash istagida bo'lgan fuqarolarni birinchi istagidan boshlab xorijdagi mehnat faoliyatini ve onu faoliyatini tugatib O'zbekistonga qaytib kelgandan keyin bandliklarini yagona bir bazasini yaratish imkoniyatini berdi. Masalan, qaysidir fuqaromiz xorijga ketish istagida bo'lib, o'z niyatini bildiradigan bo'lsa, u onlayn tarzda o'zi istagan holatda ham to'ldirishi mumkin yoki bizni bevosita Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi uning filiallariga murojaat qilib, o'z istagini bildirsa, u bazaga tushadi. Bazaga tushgan odam fuqarolarga ish beruvchilar tomonidan bo'ladigan tanlovlarga taklif etiladi. Bu tanlovlarda o'tolmagan fuqarolarimiz kasbga va xorijiy tillarga yo'naltiriladi. Ya'ni o'qitish tizimi yo'lga qo'yildi. Bu asosan o'qitish tizimi 2020 yildan yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari kasbiy malakaga ega bo'lgan fuqarolarimiz, xorijiy tillarga ko'nikma hosil qilgan fuqarolarimiz keyingi tanlovlarga taklif qilinadigan bo'ldi. Tanlovdan o'tgan fuqarolarimiz xorijda mehnat faoliyatini amalga oshiradi va uni ketish manzillarigacha bo'lgan aniq bir ma'lumotlar bazasi shakllandi. Masalan, fuqaromiz qaysi bir Rossiya Federatsiyasining qaysi shahriga, qaysi ish beruvchiga ketdi? Bular to'g'risidagi ma'lumotlar bazasi shakllandi. Bu orqali bizlar bu yo'nalishda xorijiy davlat, ya'ni tashkillashtirilgan tartibda xorijiy davlatga ketgan fuqarolarga tezkor yordam berish imkoniyatlarimiz paydo bo'ldi. Qachonki ular og'ir vaziyatlarga tushib qoladigan bo'lsa. Bundan tashqari, fuqarolarimiz xorijiy mehnat shartnomalari muddatini tugatib kelgandan keyin ularga O'zbekiston Respublikasi hududida ularni reintegratsiya qilish, bandligini ta'minlash maqsadida mavjud bo'sh o'rinlari taklif qilinishi, ularga psixologik huquqiy yordamlar ko'rsatilish xizmatlari yo'lga qo'yildi. Aholi bandligiga ko'maklashish markazlari negizida, ya'ni ilgari bo'lmagan bu markazlarimiz negizida bir nafardan alohida shu masalalar bilan shug'ullanadigan mehnat migratsiyasi inspektori lavozimi kiritildi. Bu amalga oshirilayotgan jarayonlar 2020 yildan takomillashtirilib, prezidentimizning 2020 yil 15 sentyabrdagi 48-29 sonli qarori bilan alohida yana yangi bir tartiblar, yangi kasbga, xorijiy yuqorida aytganimda xorijiy tillarga o'qitish tizimlari kiritildi. Bundan tashqari bevosita viloyat hokimlariga Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining joylardagi hududiy filiallar rahbarlari hokimlarning yordamchisi lavozimiga tayinlandi. Hududda bo'ladigan mehnat migratsiya sohasida amalga oshiriladigan tizimni amalga oshirish tizimini kuchaytirishga xizmat qildi. Ya'ni ta'sirchanlik nimalarini oshirishga xizmat qildi. Shu orqali birgina shu qarorning o'zi qabul qilingandan keyin ham ozgina orqada qaytadigan bo'lsam 2018 yilda tashkillashtirilgan tartibda 3500 nafar fuqaromiz xorijiy davlatlarga ishga yuborilgan bo'lsa, 2019 yilda bu ko'rsatkich 4400 nafarga yetdi. 2020 yilda 10272 nafar fuqarolarimiz xorijiy davlatlarda ishga joylashtirildi. Albatta, 2020 yildagi mehnat migratsiyasi jarayoniga pandemiya sababli davlatlarda kiritilgan cheklovlar juda katta ta'sir ko'rsatdi va shu natijasida buni samaradorligi nisbatan biz kutgan natijalarni bermadi. Tizim ishlarimiz bu yilgi yilda ham davom etkazilib, birgina 2 oyning o'zida 5093 nafar fuqarolarimiz Rossiya, Qozog'iston davlatlariga ishga yuborildi. Bu jarayon yana davom ettirilmoqda.